Abituriyent bilan suhbat loyihasini tomosha qilyapsiz. Abituriyentlik yo'li, boshqalarga nima uchun qiziq bo'lish kerak degan savolga javob izlab ko'ramiz. Xitoyda obrazovaniya kuchli, bilim berish kuchli, muhit bor. Avgustlarda Xitoyda bo'lganmiz. U yerda masalan ovqatdan qiynalasiz, chunki boshqa davlat, boshqa din, boshqa jamiyat. Endi uni aytib beradigan bo'lsa, masalan O'zbekistondagi 13 yoshli bola faqat maktabni bitirganda soat 11 sinf bo'ladim, o'sha payt keladiki, kelasiga endi nima qilaman? Sababi mana shunaqa bo'ldi, tushunmaganimcha boshqatdan yozib tushuntiradi. Unaqa bizada shunaqa narsa bo'ladiki, maktabdan tushunmay qoldim ustoz, tushunmasangiz so'ringlar deydi o'qituvchi. Ustoz tushunmay qoldim, sen nimaga tushunmading deydi. U yoqda karantin bo'ldi, biz o'qish birinchi yopildi. Onlaynda o'tirdim, o'qildim. Tushundimki, yana maktabga qaytish kerak. Kaliforniya universiteti, Kaliforniya shtat, San-Fransisko davlat universiteti. Yoqdi, ko'proq yoqdi. IT hammasida bir xil. Ну, ko'proq yoqqan shu bo'ldi. Assalomu alaykum. Abituriyent bilan suhbat loyihasini tomosha qilyapsiz. Bilasiz, ushbu ko'rsatuvga biz mehmonlarni taklif qilishdan oldin ularning hayoti nima uchun boshqalarga qiziq degan savolga javob izlab ko'ramiz va aynan mana shu kriteriyaga mos keladigan yoshlar bilan qiziq bir suhbatlar o'tkazamiz. Bu galgi mehmonimiz ham hayoti bizningcha juda ham qiziq va uni suhbat davomida siz ham ko'rishingiz mumkin. Bugun siz bilan, ya'ni qanday qilib siz o'qishga tayyorlanyapsiz va nimalar qilyapsiz bu borada, umuman olganda hayotingizda boshqalarga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan qanaqa jarayonlar bor, mana shular haqida gaplashamiz. Dastlab o'zingiz haqingizdagi qisqacha ma'lumotlar bilan boshlasak, menimcha to'g'riroq bo'lardi. Ismim Saidbek. 2004-yil 7-yanvarda Farg'ona viloyatida voyaga yetganman. Ota-onam Urazov Ilhomjon, Urazov va Minavarxon. Ular bolamizni tarbiyasi, obrazovaniya kuchli bo'lsin deb gimnaziya qattiq tartibdagi maktabga berishgan. И Farg'ona viloyatida 7-sinfgacha Farg'ona viloyatida o'qiyman. O'sha aytgandek qattiq tartibdagi maktabda. Boya aytganimdek, biz bu ko'rsatuvga abituriyentlarni taklif qilishdan oldin ularning hayoti yoki deylik abituriyentlik yo'li boshqalarga nima uchun qiziq bo'lish kerak degan savolga javob izlab ko'ramiz. Sizni siz bizga maslahat berishganda, ya'ni Xitoyda o'qib kelgan maktabni degan gap aytishdi. Shu haqida hozir ko'proq gaplashishimiz kerak. Ya'ni Xitoyga qanday borib qolgansiz va nima uchun? Xitoyga borish o'z aslida qiziq bo'lgan. Maktab hali bitirmaganmiz. 2018-yil, u payt 7-sinfimiz. 7-sinfda shunaqa bo'lganki, maktab 11 yillikka cho'zilgan. 9-sinfda bitirish emas, endi 11-sinfda bo'lib qolgan. Kollejda qolgan. Shunda o'y paydo bo'lgan. Ozgina vaqtdan yutish sababmi? Ota-onam qara, mana bunaqa o'qish bor ekan Xitoyda. Obrazovaniya kuchli, bilim berish kuchli, muhit bor. Chet ko'rasan, chet elda bo'lasan. Xo'p, mayli. Sinab ko'rish bo'lmagan u payt. Qiziqish bo'lgan. Ha, boraman. Ko'raman, ilm olaman, iloji bo'lsa o'sha yerda rivojlanaman. Shunday payt bo'lganki, 2018-yil avgustlarda Xitoyda bo'lganmiz. Xitoyga ketganmiz va yanvarlargacha o'qiyamiz. U yoqni ilmi haqida to'g'risi aytib bersam, muhit bor, o'qish bilim kuchli va ilojsizlikdan ham o'qiysizda. Aha. Demak, siz maktabga borgansiz u yerda, ya'ni o'rta ta'limda o'qigansiz-da? Yo'q, u yoq bizda kollej bo'lgan. Chunki ularda shunaqa narsa borki, maktabni bitirmasdan ham kollejga topshirsa bo'ladi. Biz topshirganmiz. И математика orqali o'tganmiz. Imtihonlar faqat matematika orqali bo'lgan. O'qishlasam yaxshi. Keyin u yerdagi yashash, deylik, sharoitlar, muhit, shular haqida gapirsangiz, ya'ni Xitoyni boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Boshqalarga tavsiya qilgan bo'lardim. Qachonki masalan hammada shunaqa narsa borki, din, u yoqda masalan ovqatdan qiynalasiz, chunki boshqa davlat, boshqa din, boshqa jamiyat. Boshqacha o'ylash, manaqa desam nima bo'ladi? Shunaqa narsa bo'ladiki, keyin qiynalmaymanmi, uydagilarim sog'lami, bu savollar umuman o'ylamaslik kerak agar borganda. Agar shunaqa savol bo'ldimi, yo'q, borish kerak emas. Biz qiziqishdan ham ketganmiz. Birinchi yilda rostdan qiziqish bo'lgan. Shunaqa kirishganmiz, ishoning. Zo'r. U yoqning sharoitlari yaxshi, zo'r. Ovqati o'zi beradi. U yoqda uyg'urlar bor. Boshqa
millat vakillari Xitoy fuqarolari. Ular musulmon dinida halol ovqati yotoqxona o'zida kechqurungi masalan bo'ladi-ku baribir 8 dan keyin chiqarmaydi nazorat. Nazorat bor. Va ota-onangiz bilan albatta gaplashib turasiz. Deylik taqqoslaganda biz maktablarda endi juda ko'p maktablarda hammasi ham deymiz. Qanaqadir muhit yaxshi emasda, ya'ni bolalar buzilib ketayotgan, bitta sinfda deylik 5tasi yaxshi o'qisa qolgan hammasi Rossiyaga ketadi bitirib. Shunaqa Xitoyda qanaqa deylik o'sha kollejda, maktab yoshidagi bolalar qanaqa ular? Endi uni aytib beradigan bo'lsa, masalan, O'zbekistondagi 13 yoshli bola, u yoqdagi 13 yoshli bolalarni solishtirsangiz, u yoqdan mas'uliyati ham bor-da. To'xta, ota-onamga ham naqa nom olib bermaymanmi debim. Chunki bizdagi 13 yoshli bola hozir maktabni bitiraman, keyin nima qilishini bilmaydi. Faqat maktabni bitirganda soat 11-chi sinf bo'ladim, o'sha payt keladiki, kelasiga endi nima qilaman? Ularda yoshligidan o'sha tayyorlanib boradiki, to'xta, mana shu sinfdan o'tsam, kollejga topshirsam, agar kirsam, vaqtdan yutaman, o'rtoqlarimdan o'tib ketaman. Shunaqa. Ularni masalan biz yomon demoqchi emasman. Biz o'zimizdagilar ham bor. Chunki o'zimizda ham bo'lishi mumkin, masalan bitta ikkita bo'ladi. Ha, mana mana shuna qilaman deb niyati zo'r. Ularni endi ota-onasining tarbiyasiga bog'ladi. U yoqda biz sinfdagi bolalar tushunardiki, u yoq orqada ota-onasi turibdi. Agar hozir bitta yaxshi o'qimasa, o'zi boshqa narsa kerak emasda. Aha, tushunarli. Bevosita ta'lim bilan bog'laydigan bo'lsak, o'qitish tizimi qanaqa edi u yerda? Ya'ni qattiqmi yoki erkinlik berilganmi qanaqadir? Erkinlik qaysidir ma'noda berilgan. Masalan, darsda xohlagan paytda telefonda gaplashmaysiz, xohlagan paytda. O'zimizga o'xshaydi. O'zimizga o'xshaydi. Ну, dars boshlandimi, уже bo'ldi. Hamma tartibda turish kerak. Masalan, vazifa bo'lsa, vazifani ko'rsatasiz. И agar vazifa qilmasangiz ham yo'q, anaqa so'kish, nega qilmading? Yo'q, unaqa emas. Qani, nimaga qilmading? Sababini tushuntiradi. Sababi mana shunaqa bo'ldi, tushunmaganimcha boshqatdan yozib tushuntiradi. Unaqani bizda shunaqa narsa bo'ladiki, maktabdan tushunmay qoldim ustoz, tushunmasangiz so'ranglar deydi o'qituvchi. Ustoz tushunmay qoldim, sen nimaga tushunmading deydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Shuning uchun ham anu bolalarda erkinlik bor, qaysidir ma'noda. Men bevosita o'zimdan gapiradigan bo'lsam, umuman kerak sifatlarni soatlab konspekt qilgan vaqtimiz bo'lganda, Xitoyda ham konspekt berishadimi vazifa qilib yoki darsda? Yo'q. Konspekt masalan o'qituvchini o'ylamagan qanaqadir zadan bera olmay qoladi. Shunaqa payt konspekt tuzib kelinglar deb beradi deb o'ylardim. Bizda yo'q, Xitoyda o'qigan paytimizda bizga unaqa konspekt bermasdi. Bizga 4 xil razni zadani i o'sha 4 xil bitta zadan bitta birinchi tipga, birinchi mavzusiga 10tadan zadani. 40tacha savol bo'lsa, o'shalar shunaqa bo'lardi. Unaqa konspekt tuzish, test tuzish, nima bo'lganini gapirish yo'q. Ko'proq grammatika i gapirish bilan speaking. Gapirish bilan ishlardi ko'p. Aha. Deylik, u yerda hozir qancha o'qidi shunda? Qancha muddat? Shunda 2018 yildan 2020 yil yanvargacha. Aha. Shu yillar davomida o'qidingiz, ozgina bo'lsa-da bilim va tajribalarni oldingiz. Endi qaytish jarayoni qanday bo'ldi? Nima uchun qaytdingiz? Rejalar qanaqa edi o'sha payt? U payt rejalarni gapirsam, ingliz tilida IELTS bo'lgandek, Xitoy tilida ham HSK degan narsa bor. HSK pa uruvim bo'yicha. I shunaqa narsa bo'ldiki, biz bilmagandiklar qaytishimizni. Yanvarda yangi yilga keldik, dekabr ba'zi bolalar dekabrda qaytdi. Yanvardan keyin hammasini o'qish bo'lardi, u unda hammaga gruppaga qaytish viza bo'ladi. Viza bilsangiz kerak, gruppaga qaytganda yaxshiroq. Yanvardan keyin gruppaga qaytmoqchi bo'ldik. Gruppaga qaytadigan bo'ldik. Yanvarda O'zbekistonga keldik-da, fevralda ketishimiz kerak bo'lib qoldi. Fevral boshida ketishimiz kerak edi. U yoqda karantin bo'ldi, biz o'qish birinchi yopildi. Keyin O'zbekistondan elchixonalar yopildi, chiqarmaslik. Chiqarmaslik emas. Ruxsat berilmay qo'ydi chiqishga. И shunaqa bo'lib o'qishni o'yladik. Agar o'sha yerda qolganimda nima bo'lardi? Ya'ni o'y bo'ladi-ku baribir. Fevralda qaytganimda masalan nima bo'lardi? HSK 4 bor edi, 4-chi urin. Bu ani IELTS 4 emas. IELTSda 6-chi urinmi, shunaqa to'g'ri keladi. HSK 4-chi urin bor edi. U bilan universitetga topshirsa bo'lardi. Faqat anaqa. Yana yoniga fanlardan imtihon topshirish kerak ekan, boshqa fanlardan.
Shuning agar o'yladim HSK 4 bilan universitetga o'sha yil topshirsam bo'lardi agar fevralda qaytganimda. Bilganingizdek karantin, rejalar buzilishi, yana u yoqdan bu yoqqa alanglash, qanaqa reja tuzish, shunaqa o'ylar bo'lgan o'sha payt. Xo'p, O'zbekistonga qaytdingiz, karantin, ma'lum muddat hamma joyda sokinlik, tanaffus. Keyin nima bo'ldi? Nimalar haqida o'yladingiz? Nima rejalar qanaqa bo'ldi keyin? To'g'risi karantin martlarda boshlagan bo'lsa, yozgacha nima qilish bilmadim. Uydagilar onlaynda o'tirib, foydasi tegar. To'g'ri, foydasi tegdi. Qaysidir ma'noda foydasi tegdi. Onlaynda o'tirdim, o'qildim. Tushundimki, yana maktabga qaytish kerak. Chunki maktab aytsa, yo'q hali. Hali u payt bo'lmagandi. Keyin yozning o'rtalarida bizni Xitoyga, Xitoy bilan bizni bog'laydigan ustozimiz bor. O'zbek tilini biladigan. U bizga telefon qildi. Shu sentyabrdan ochilishi mumkin. Sentyabrdan ochilishi mumkin. Ungacha ham shu O'zbekistondagi maktabga topshirishga ham unaqa harakat ham qilib ko'rmadim. Chunki sentyabrda ichimda shunaqa narsa borki, ketaman, rostdan ketaman. I keyin sentyabr bo'ldi, ustozdan darak yo'q. Shu tushundimki, уже поздно, уже кеч. Chunki vaqt o'tdi. Universitet emas. Уже hamma buzildi to'g'risi. Masalan, qaysi ma'noda buzildi? Agar sentyabrdan qaytsam yana planlar tuzgandim. Agar sentyabrdan qaytsam yana o'qishga bitta sho'ng'iyman, o'sha yerda universitetga kirib olsam, hamma narsa o'sha yerda bo'ladi deb o'yladim. Demak, keta olmadingiz va bu yerda nima qildingiz keyin? Keyin shunaqa vaziyat bo'ldiki, IT yo'nalishi. Shu fikrimni o'zgartirgan narsa bo'ldi. U IT qanaqa soha, nima soha O'zbekistonda bormi? O'rgandim, O'zbekistonda bor. Rivojlanishi sust, sekin. Keyin qayerda shu IT bo'yicha obrazovaniye vishi baland. Qayerda ko'p shu IT-ga anaqa berilgan, urg'u berilib o'qitiladi. Va Yevropada ko'rdim, Amerikada. Amerikada u payt hali sentyabrda boshlar. Keyin shunaqa Amerikaga topshirsam-chi? Qarang, shunaqa o'zgardiki, Amerikaga topshirsam-chi? Nima farqi bor? Prosta ingliz tiliga yana bitta sho'ng'iyman, o'qishim kerak. Qayerdadir yaxshi o'qitadigan bordir. Shunaqa bo'ldiki, ingliz tiliga sho'ng'ish boshlandi o'shanda. IELTS olaman. Upayda aytgan sotsial institutda o'tirardim, ha. Upayda o'qigandimki, Amerika universitetlari IELTS talablar qo'yilgan. IELTS 6 yoki 6.5, SAT 1200 atrofda. Ta. Unchalik qiyin emas. Ketsa bo'ladi. Shunda ingliz tiliga xohish bo'lgan, ingliz tili kerak, hozir kerak. Endi hozir, hozirgi moment kerak, bo'lmasa уже кеч. Aha, keyin til o'rganishga bordingiz. Ayt, qo'shimchasiga aytingiz ham o'rgandingizmi? Yo'q, qo'shimchasiga aytingni hali boshlamagan edik. Chunki agar maktabga bormasdim-ku, maktabga borsam ingliz tili o'rganish mumkin, no sust unda ham. Qanaqadir uchovni center topish kerak edi. O'quv markazi topish kerak edi. Shu vaqt ajratish kerak IT-ga ham. IT-ni hali boshlamaganman. U payt prosta tushunganmanki, kompyuter bilan texnik ta'min shunaqa narsalar, kompyuter bilan bog'liq ishlar. U O'zbekistonda hali rivojlanmagan. Uni O'zbekistonga olib kelsam, men rivojlantirsam, vobshe. Yaxshi. Xo'p, endi kelajakdagi maqsadlar qanaqa? Aynan hozirgi holatda. Hozirgi holatda kelajakdagi maqsadlar Targetda yordam bersa, yordam beradi. IELTS olaman. Xudo xohlasa hali ham o'qish ketyapti. Hali o'qish. Yomon demayman. Zo'r. Zo'r. O'qish yaxshi va xudo xohlasa IELTS agar shu yilni ichida olsak, keyingi yili Amerikadagi Amerikaga yana qaysidir universitetga topshiramiz. Qaysidir emas, aniq. Qaysidir qaysiligi ham aniq. Va bu bizga qiziq. Xo'sh. O'tganda aytgandek IT yo'nalishi, IT yo'nalishida tekshirdim, universitetlar bor va ko'p universitetlar. Endi tanlash kerak. Qaysi birini olsam ekan bo'ladi, o'shanaqa deb. Kaliforniya universitet, Kaliforniya shtat, San Francisco davlat universiteti.
yoqdi, ko'proq yoqdi. IT hammasida bir xil. Nu ko'proq yoqqan shu bo'ldi. Tanishib chiqdingizmi universitet bilan? Muhiti qanaqa, talablari qanaqa, application qilayotgan payt? Tanishib chiqdim. Bilsiz qiziqishdan bo'ladi-ku baribir. Kirdim, zayafka ham qoldirib ketdim. Zayafka qoldirib ketdim. Talablarni 6.5 yoki 6.5 dan ko'p balandroq IELTS kerak. SAT bu ana ingliz tilidagi matematika. Matematika ingliz tili. SAT no optional deb yozilgan bo'lgan, muhim emas. İxtiyoriy. GPA 3.5dan baland bo'lishi kerak ekan. Sizda bu bormi? Xudo xohlasa yordam beradi. Aytayman-ku, Targetda yordam beradi. Tushunarli. Xo'p, bu universitetni, именно bu universitet tanlashingiz sababi nimada? Nima uchun aynan? Faqatgina yoqqanimi yoki boshqa yana qulayliklar bormi-kim? Boya aytganimdek, Amerikaga topshirsam-chi, shunaqa narsa bo'lganki, chunki IT o'zi Amerikada Amerikada rivojlangan ko'proq. Yevropa, Amerika. Ну, Yevropada o'yladim sal qiyin. Negaki Yevropaga borsam to'g'risi muhit bo'ladi-yu baribir. To'xta, Amerika boshqa qit'a, boshqa joy, boshqa odam, jamiyat. Shuning uchun ham Amerikaga tanladim i nimaga aynan Kaliforniya shtatida? Ну, boshqa shtatlarni ko'rdim. Odam ko'p. Ну, qulayliklar qidirasiz-ku baribir. Kaliforniya kabi O'zbekistonga o'xshagan joy 4-ta fasl. Baribir Amerikada ham bor, 3-ta fasl qish bo'ladi, 3-ta fasl yoz bo'ladi. Bu O'zbekistonga o'xshagan fasllari ham 4-ta, ну, qulay. Bir tarafdan yoqqani uchun ham deya olaman. Chunki образование, bilim darajasi IT-da teng. Bevosita Shimoliy Amerika mintaqasi, deylik, juda ham katta bir hudud bo'lgani uchun turli xil nuqtalarda turli xil tabiat hodisasi yoki ob-havo bo'lishi bu tabiiy. Va hozir meni qiziqtirayotgan narsa viza masalasi. Ya'ni Amerika bu hamma orzu qiladi, juda ko'pchilik, lekin vizaga kelganda muammo bo'ladi. Vizaga kelganda muammo bo'ladi. Xo'sh. Eslayman. Bitta katakka ikkita maymun tashlangan, narvon qo'yilgan, narvon tepasida banan. Birinchisi chiqqanda uni suv bilan yiqitishgan. Ikkinchi marta ham urinib ko'rgan o'sha maymun. Yana yiqitishgan. Uchinchi martasida yo'q, chiqmayman degan, to'xtab turibdi. Ikkinchi maymun o'ylaganki, o'sha yo'q, chiqib bo'lmaydi. Suv bilan urib tushadi. Birinchisini olgan, uchinchi maymunni tashlagan. Uchinchi maymun ham chiqaman deganda bananni ko'rgan, ikkinchi maymun to'xta degan, to'xta urib tushiradi. Endi aytmoqchi bo'lganimki, agar birortasi ani fikringizni o'zgartirmoqchi bo'ladi-yu, ikki taraflama o'ylaysiz. Birinchisi, to'xta, ani qulay bo'lsin, foyda bo'lsin deb aytaptimi yoki o'sib ketmasinmi deb. Ani nima deydi? Bo'ladi-ku, baribir xarmadonda. И keyin Xitoyga ketishimning oldin ham shunaqa deyishgandi. Ey, vizachi. U payt chunki hali 7-sinf sinf yosh bola. Nima u viza? Bilmaganman, uyimdagilar xudo xohlasa hali yana hayot bo'lsam bo'lishadi. Bo'lishadi. Xudodan so'rayman, bo'lishadi. Ular qilib berisha oladi. Chunki Xitoyda ham ketmasimning oldin ey, to'xta, viza problema bo'ladi. Viza problema bo'ladi. Yo'q, ey, nima u? Bu safar ham xuddi shunaqa sal garang jinnilikka sosqam o'zim. Nima u viza? Bu tendensiya yaxshi, chunki agar senda bereja bo'lsa, arejang aniq ish bermaydi degan bir gap ham bor. Bu yaxshi, qo'llab-quvvatlayman va omad tilayman sizga. O'qish, ish hammasida. O'ylaymizki, Amerikadan bizga salom yo'llaysiz. Albatta, albatta. Suhbat uchun rahmat. Sog' bo'ling. Ha, oramizda chekinish menga emas va men kattaroq natijalarni qilishim kerak degan yoshlar, abituriyentlar juda ham ko'p. Siz shulardan bo'lishingizni xohlaymiz biz. Bu kabi suhbatlar esa davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.